O. Qışlağın mı? Cümadım. Ye, keldim xudoga şükür. Va nihoyat. Huf, ozgina qolgandi meni ko'nglim sezgandi. Va men bir. Uf, va nihoyat. Xayriyat, anchadan buyoni. Shuncha ham azob bo'ladimi, bola? Ancha bo'lib ketdi-ku yemaganimga. Va nihoyat, va nihoyat. Huf, bu men qurgan narsalarmi? Xuddi o'zi. Men qurgan narsalar. Yaxshi, mana lotkam joyida. Xo'p. Endi menga u topshiriq bergan tisha qo'yqan endi uni topish kerak. Bizani qishloqqa nimalar bo'pti? Mani vashi xabarim ham yo'q-e. Qani shartlar kitobi? Ko'ramiz, 4 stak daraxt, 2 stak baliq, 10 stak tosh, 2 stak panjara va hokazolar. Xo'p. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ta stack 10 stack tosh va 2 stack mana panjara va ortiqcha detallar 4 stack yog'och 2 stack baliq. Xo'p, oy ona jonim. Oy ona jonim. Ona jonim. Ya qalb meshaqat. Osha olsam bo'lasan lekin. Ma senga yaramas yo'q albatta. Doğru aytgan ekan, bu yerini atrofini o'rab chiqish uchun doğru aytishgan ekan. Va men ertalab bo'lgandan keyin videoni davom qildirishimni bilayotgandim. Biror uyga borib. Ana u yerda ham tajrib. Xo'p, tezlashib uyga kirishim kerak. Teshovoyin uydamikan, ha? Ye. Uyim nega bo'sh mana? Tushunmadim. Ko'chirib tashlashdi. Voy vo, shuncha narsam bor edi, ko'chirib tashlashdi hamma narsalarni. Nima endi men atiga 10 oy yo'qolib ketganimga ayb mandami endi? Nu, mayli, ertalab bo'lgandan keyin davom qildiramiz videoni. Mayli, men bitta uxlab turmasam bo'lmaydi, men shunda yotib olaman o'zi. Mana hayot, ertalab bo'ldim-ye. Men tezlashib bu narsalar nega kerak ekanligini so'ramasam bo'lmaydi. O'zi o va nihoyat topdim ha, bu yoqqa keling ey tog'a. O, assalomu alaykum, xush kelibsiz, deb ham so'ramaysiz ey. O, Faza, qalaysan, keldingmi? Qachon kelding? Ko'rmay qopman seni. Ha, aytgan narsalarimni olib keldingmi hammasini? Ha, siz aytgan narsalar olib keldim hammasini. Xo'p, ayting-chi endi menga o'sha narsalar nima kerak edi? Nimaga menga aytgandingiz? Nega meni aynan shaharga yubordingiz? Shaharda hamma narsa arzon va bu yerga nega kerakligi keladigan bo'lsak, bu zombilardan himoya uchun. Ha, tushunarli, tushunarli. Demak, bularni atrofini o'rab chiqish kerakmi? Ha, hamma atrofini o'rab chiqishimiz kerak. Ha, tushunarli, xo'p. Unda men bir chekkadan boshlayman. Siz aytgan hamma narsalarni olib keldim, ammo agar yetmay qolsa, men yana qaytib bormayman qishloqqa. 10 oy yo'qolib ketdim-ey, shuni o'zi ham bo'ladimi? Burningizni yoraysiz. Boshladim men unda ishni. Ha, o'sha gap sizga. Davayki gaplashamiz. Mani ish haqimi qani aytgancha? A? Ish haqim berasmi? Men senga u topshiriqlarni bajarishdan oldin hammasini to'laganman-ku. Ha, bo'ldi, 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 xo'p. Ha, uzr, uzr, esimdan chiqib qopti. Esimdan chiqdi. O'sha paytda beruvdingiz-ku. Vay, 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 esimdan chiqib qopti. Shartni bajarishdan avval beruvdingiz-a? Xo'p, xo'sh, do'sti, bu jitil bratimizdan aytishi bo'yicha, voy vo. Nima bo'lgan u, bizning qishlog'imizga nima bo'ldi? Ko'milib qopdi-yu uylarning eshiklari, voy vo, haqiqatan ham zombilar rasvo qilib tashlashgan-u. To'g'irlamasak bo'lmaydi, akalar. Biz demak, qishlog'imizni o'rab chiqamiz va ichkarisini cho'tki qilib, pashnalarni to'g'irlab chiqishimiz kerak ekan. Qishloq atrofini o'raymiz, demak. Xo'p, bir chekkadan boshlashimiz kerak ekan. Biz qayerdan boshlasak bo'ladi? Xo'p, bu kirish qismi bo'lsa, xo'p, mana shu joydan o'rab boshlasak bo'lar ekan. Xo'p, asbob uskunalarni bu yoqqa qo'yamiz. Va hozirchalik kerak emas bizga. Bu toshlarni o'rnimizga qo'yamiz. Toshlar teleskopni bu yoqqa qo'yib turamiz. Va qani 1 2 3
to'rt, besh. Beshtadan yetadi menimcha. Amallaymiz. Xo'p. Xo'p. Aha. Xo'p. Xo'p. 2000 years later. Daraxtlarni, ortiqcha daraxtlarni o'rib kelish kerak borib, yo'qotish kerak o'tdi. U yoqqa borib ham xabar olishimiz kerak. Keyin bo'lsa biz harbiylarni gaplashamiz, ya'ni askarlarni gaplashamiz. Aha. Xo'p. Qishloqimizni yaxshilab himoyalashimiz kerak. Xo'p, demak biz mana shu joydan bu yoqqa o'tqisak va na qo'ygan. Mana shu yerdan o'rab ana yetgacha boramiz ekan. Ey, tushunmadim, ey. Jitil. O, brat. Yo, narsa sotmayman. Nima qarang, men o'tgan videolarimda bu yerga o'rab chiqqanman, men panjaralar bilan qo'yib chiqqanman. Nima bo'ldi uni? Qayerga yo'qoldingizlar? Qayerga yo'qoldi u? Men shuncha qo'ygan panjaralar. Optojalik hammasini kelmas. Nega? Sabab bormi? Nega? Sabab shuki, zombilar u seni kichkina panjarangni ustidan oshib o'tayotgandi. Yesiz, shuncha narsa, shuncha xarajatim, ha? Bu yerlarni ham o'rab tashlagandim. Nuchonarli. Bu yerlarni to'g'rilash kerak. Mana yana uylarning og'izlari yopilib qolgan. Biroz chiqolmayapsizmi? Ha, mayli. Xo'p, endi qishlog'imga keldim va endi men obodonlashtirishni boshlasam ham bo'ladi, bemalol. Xo'p, qishlog'imizni yaxshilab ko'tarib, jotki qilib va uylarni bu yo'llarni tekislab, to'g'irlab jotki qilsak, keyin biz qishlog'imizga youtuberlarni chaqirsak ham bo'ladi. O'sha qiziq youtuberlardan kimlar bo'lishi mumkin, ha? Kimlar bo'lishi mumkin? Qaysi youtuberlarni olishimiz mumkin va chaqirishimiz mumkin qishlog'imizga mehmon qilib? Ularni chaqirishimiz uchun bizani qishlog'imiz xavfsiz bo'lishi kerak. Xo'p, birinchi navbatda xavfsizligini to'g'irlab, bizni chaqirsak bo'ladi, demak. Nega sharmanda bo'lamiz, tushunmadim. Kalla joydami? O, kirmaysizmi, Jeniya? O, tog'a. E'tibor ham bermadi. Xo'p, mana shu yerdan qo'yib mana shu yerga o'rasak bo'lar ekan. Yo'q. Bo'lmadi, tushunmadim. Xo'p. Bo'ldi, всё. Tugadi va nihoyat. Bir tomonini hozircha o'rab chiqdik, ikkinchi tomonini hali kechroq payt qilsam bo'ladi. Xo'p, hozirchalik biz qishloqdan xabar olishimiz kerak. Mani uyim oddiy, mani uyim jihozlarni o'marib tashlab, tekislab, tozalab. Ey, shunchalik ham bo'ladimi? Uyimga jihozlar qo'yaman men birinchi navbatda. Xo'p. Mana lotkam o'zimda ekan. Xo'p. Menda har nima balo bor, birinchi o'rinda sandiq qo'yishim kerak. Uning uchun verstak yasashim kerak. Xo'p, verstak bir joyga qo'yamiz, ya'ni mana shu joy udobniy. Yaxshi. Xo'p. Verstak. Va biz sandiq qo'yamiz mana hozir. Yaxshi, yana ish haqqi to'landi, lekin menga gap yo'q. Juda yaxshi. Mana shunga yarasha pul ishladim. Kimni taqlatyaptimikin deb pani. Xo'p, bitta, ikkita va men resurslarni mana shu joyga qo'yib tursam ham bo'ladi. Vaqtinchalik, nu kechki payt yana ishni boshlayman. Foza. Foza. Ho. Eshitaman. Ha, sen nima xola qo'rs o'rganib kelgandim. Ishlaring bo'lib qoldi. Ha, kechki payt qolganini davom qildirib qo'yaman. Hozirchalik yarmini bitqazdim, lekin bitishiga javob. Tushunarli, xo'p. Aha, xo'p. Hammasi tushunarli. Qilib qo'yaman hammasini. Bo'ldi, xo'p. Xo'p,
Oynalarını yam sop koyamız bunu içiye. Bizeki hoza umumun kereyemez bu narsalar. Asosiyi uzunmu narsalarım tursa bu oldu. Yetadı. Hop zombiler juda kopayıp getirdi bunu olduğuna mı oluş gerek. Haa kellem kursun. Uzu ol yapızı olduğunu. Nige degende hoza bize zaborlarını uğrap. Çot yıkılıp çıkıyapız hammasını. Bize kuda kolesi yakında çot yıkılamızı ve kışlağımızı acayip gidadı. Abi uzumda turaq olsun, birovla umarıp gitmesliği üçün. Qayığımni ham sandığa sop koydum. Ve çönali. Man hozir stul ve stul yasashim kerak bo'ladi. Onun için mandagi taxtalar bu yoqda qolib ketdi. Hop, bunu olamiz. Aha. Taxtalar. Stol. Va stul. Tayyor. Hop, bu chetga qo'ysam. Yo. Aha. Normalni tak. Yo, stol. Hala stol bo'lib qolar ekan. Aha. Do'stlar, kommentariyga yozib qoldirishni unutmanglar va men qanaqa stullar qurishim mumkin? Men shunaqa stol qurib ko'rsammikan, ha? Qaysidir do'stimning videosida ko'rgan edim mana shunaqa stol qurishni. Xo'p, o'zimda ham sinab ko'rishim kerak ekan. Xo'p, menda tayoqchalar yetarlicha. Nega menda bunaqa yasab bo'lmayapti reshotka? Mana va nihoyat men o'sha reshotkani yasadim. Buni orqasidan bize stol qursak bo'ladi bemalol. Xo'p. Bo'ldi, yetadi. Yana bitta qo'yishimiz kerak. Va tugadi. Hop, bitta yetadi. Va uni bo'lsa, mana buga qo'yamiz. Voy, stulni ustiga chiqaribman, uzr. Aha, mehmon kelganda buni qo'yamiz. Hop, uyimizni jihozlarini ham yarmini qildik. Oho, kech ham tushib qoldi. Hop. Aha. Aha, do'stlar, bugungi rejalarimizni yarmini qildik. Endi keyingi videomizda xudo xolasa qilish niyatimiz bor va oxirgacha mana shu qishlog'imizni xavfsizligiga 100% javob beramiz va keyingisida biz qishlog'imizga youtuberlarni chaqiramiz. Va mana ko'ryapsizlar, bugun keldim hali qishlog'imga va hamma narsa chala bo'lib qoldi. Mana uylarim ham, jihozlarimni ham yarmini qo'ydim. Hali divanlarim ham hammasini yig'ishtirib tashlashgan va ularni topib joyiga qaytarishga harakat qilaman albatta. Albatta videorolikimiz yoqgan bo'lsa, like bosib qo'yishni unutmanglar do'stlar va bu bizga motivatsiya bo'ladi va keyingi videolar chiqishida davom etadi do'stlar. Bugungi videolarimiz uchun shular edi va ideyalaringiz bo'lsa, kommentariyada yozib qoldirishni unutmanglar. Biz qishlog'imizga qaytdik, urrey! Sağ ol dostlar. Keyingi videoda görüşkünce.